Rekuperatsiya funksiyasiga ega bo'lgan havo tozalagichimiz kelgan. Uyingizdagi havoni tozalab bera oladi. Kir havoni olib chiqib ketib, tashqaridan havoni tozalab olib kirib bera oladi. Обогреватель lari ham bor. Tashqaridagi havoni uyingizga issiqqina qilib olib kiradi. Скорость lari to'rttalik bo'ladi. PM datchiklar углекислый gazlarni ko'rsatib turadi va olib chiqib ketadi. Bu yerda filtrlarni состояния si, xonani namlik darajasini, graduslarni ko'rsatib turadi. Ночной rejimlarigacha bor. Pult orqali boshqarishingiz mumkin bo'ladi. Buni devorni teshib, uyga o'rnatilinadi. O'sha ko'chadagi havoni tozalab, hidsizlantirib olib kirib beradi. Ko'mir filtrlarigacha bor. Pastki qismida rekuperator joylashgan, chiqib ketayotgan havo bilan kirib kelayotgan havoni gradusini bir xilda ushlaydi. Oddiy havo tozalagichni olsangiz, u uyingizdagi havoni aylantiraveradi, tashqaridan toza havo olmaydi. Uydagi углекислый gazlarni olib chiqib ketadi, tashqaridagi havoni tozalab olib kiraveradi, oynalaringiz polni yopib turaveradi. Oq rangi 920 dollar, qora rangi 960 dollar. Toshkent shahar bo'yicha доставка, установка xizmatlarimizni birinchi xarid qilgan mijozlarimiz uchun bepul qilib beramiz. Pastki kontaktlarga aloqaga chiqaverasiz.